Kerak edi shu menga boru. Uf, onalarni emzin. Ha, futbolist? Yetyapsanmi? Voy mamini. Voy. Voy sen o'zingmisan? Nima gap? Tinchmi? Bormisan? Ko'rishib qolgan joyimizni qara. Gay chaqiramizmi? Ha, bosh qotirma, telefonga chalg'ib qoldi, bunaqa strashniy bo'lmadi-yu. Ol, xalaqit beryapmiz, ancha gaplashamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Yo, bo'ldi, anaqa ko'ringman, ikkalasini расходini karta qilib qo'yaman. Hop. Ha, qarang, ana, хотя бы o'zimnikini xarajatini o'zim qilaman lekin. Вообще xijolat ko'ryapsan. Sen arzimagan narsa-yu. Orqangdan yetib olgan manman bu yoqda. Menga qara, futbolni bo'lyapti. Tashlab qo'ymading? Yo'q, tashlashga-ku tashlamadim. O'ynayapsanmi? Ha, o'ynayapman. Chaqirimda o'yiningga boraylik, ko'raylik mazza qilib. Kelasanmi chaqirsam? Как раз erta kechqurun o'yin bor. Borsa bo'ladimi? Ha, voy bemalol, nima u? Druk, nima gap? Uy, uzr, qachon kelding? Menga qara. Qani futbol? Mana futbol. To'xta. Bu trenirovkami? Yo'q, aytdim-ku, futbol bor-da, mana shu o'yinni aytdim-da senga. Tushunmadim. Qani Bunyodkor stadioni, tomoshabinlar, professional futbol qani? Voy. Sen professional futbolga o'tib ketding, jinda. Oddiy mahalliy futbol bu. Men kirakashlarning komandasi-yu. Yig'ishtirib yubordingmi? Ha, voy, ancha bo'lib ketgan o'rtoq. Men 30 ga qarab ketyapman. Men уже olmaydi. Nimaga? Nima muammo? Qara. Sani ishingda ham sponsor degan narsa bor-ku. Hop, Menda ham xuddi shunaqa o'sha trenirovka qilib yurgan paytlarim menga ham sponsor kerak bo'lganda, lekin chiqmadi. Keyin bo'ldi, tugatib yubordim hammasini. Bo'ldi, shumi muammo? Ha, bo'ldi, nima? Men bo'lsam sponsor. Ha, nima? Nima kerak senga? Men ko'taraman hamma расходni. Butsi kerakmi, forma kerakmi, kopto kerakmi? Oliy ligada ham tanishim bor. Xohlasang hozir bitta telefon bilan men san любой bitta komandaga tiqib qo'yaman. U Jasur.